Uchinchi challenge'ga ham yetib kelib oldik. Bir tomonda Akbarjon, bir tomonda Ahrorbek va yana o'sha challenge hozirda hunovi turgan mashina, ya'ni Laboni ushlab turib qaytib kelish. Kim birinchi kelsa, endi bu safar 1 kilo, 2 kilo qilmaymiz dedik. Shunaqa zo'r Chempionlar Ligasini koptogini olib beramiz. Assalomu alaykum hammaga. O'tgan safar do'stlik o'yini bo'lib qoldi. Bu safar hal qiluvchisi. Bo'ldi. Qani, Ahrorbekda nima gaplar? Bu safar duo qilib tilaylar, bu safar yutamiz. Bo'ldi. Qani, poyga maydonchasiga saflanamiz. Qani, bir tomonda Akbarjon, bir tomonda Ahrorbek. Qani, bo'lmasam start. Akbarjon o'tib ketmoqda. Akbarjon, Akbarjon, Akbarjon. Ahror qolib ketdi. Ancha qolib ketdi. Hisob emas, hisob emas. Akbarjon g'olib. Akbarjon g'olib. Meni ushlash. Akbarjon g'olib. Akbarjon g'olib. Akbarjon g'olib. Akbarjon. Akbarjon. Stop. Men bu safar yutdim. Tan olish Ha, tan olinglar. Bolalar, Ma'rufjonov. Stop, stop. Agar men yutgan bo'lsam like bo'ladi. Bu yutgan bo'lsa comment bo'ladi. To'xtanglar, men